O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun shuningdek Yaponiya xalqaro hamkorlik banki raisi Tadashi Maeda boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi. Yaponiya xalqaro hamkorlik banki bilan o'zaro manfaatli hamkorlikni kengaytirish va Yaponiya kompaniyalari bilan kooperatsiya loyihalarini ilgari surish masalalari ko'rib chiqildi. 2019 yil dekabr oyida Yaponiyaga amalga oshirilgan oliy darajadagi tashrif ikki tomonlama munosabatlarni sifat jihatidan yangi bosqichga olib chiqib, amaliy mazmun bilan boyitgani katta mamnuniyat bilan qayd etildi. O'zaro savdo va Yaponiyaning O'zbekiston iqtisodiyotiga to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalari hajmi oshib bormoqda. Yangi qo'shma korxonalar tashkil etilyapti. Yaponiya xalqaro hamkorlik bankining mamlakatimizda ustuvor investitsiya loyihalarini amalga oshirishdagi muhim o'rni qayd etildi. Bugungi kunda neft, kimyo, to'qimachilik sanoati, energetika va infratuzilmani modernizatsiya qilish kabi sohalarni qamrab olgan qo'shma loyihalar portfeli 3.7 milliard dollardan oshdi. Sochits korporatsiyasining O'zbekistondagi faoliyati yuqori baholandi. U bilan birgalikda neft-gaz sohasida qator yirik loyihalar amalga oshirildi. Kecha Toshkent shahrida kompaniya vakolatxonasining ochilishi bo'lib o'tdi. Davlatimiz rahbari yashil energetika, geologiya, infratuzilmani modernizatsiya qilish, kommunal xo'jalik va sog'liqni saqlash sohalarida Yaponiya kompaniyalari ishtirokida yangi kooperatsiya loyihalarini tez fursatda tayyorlash va amalga oshirish muhimligini ta'kidladi. Yaponiya xalqaro hamkorlik banki bilan 3 yillik hamkorlik dasturini, shuningdek, Sochits Corporation bilan O'zbekiston iqtisodiyotining yuqori texnologik tarmoqlarida istiqbolli loyihalarni amalga oshirish bo'yicha yo'l xaritasini qabul qilishga kelishib olindi. Janob prezident bilan hamkorlikni kengaytirish bo'yicha qator masalalarni muhokama qildik. Yaponiya xalqaro hamkorlik banki O'zbekistonda ko'plab investitsion loyihalarni amalga oshirmoqda. Xususan, Sojits korporatsiyasi bilan sheriklikda neft-gaz sohasida ham loyiha hayotga tatbiq etilyapti. Bugungi kunda bizning qo'shma dasturlarimiz salmog'i kengayib, yashil manbalar, ya'ni quyosh va shamol energetikasi, to'qimachilik, neft-kimyo sanoatlarini qamrab olmoqda. Ta'kidlash joiz, ushbu loyihalar nafaqat Toshkent balki Samarqand, Buxoro kabi O'zbekistonning turli hududlarida realizatsiya qilinmoqda. Mamlakatingiz poytaxti ham, hududlari ham katta salohiyatga ega. O'zbekiston yetakchisi eng chekka tumanlardagi aholining farovonligini oshirish tarafdori. Shuning uchun bizning loyihalarimiz aynan olis hududlarni o'z ichiga olmoqda. O'zbekiston prezidenti juda uzoqni o'ylab ish qiladi. Bu esa har bir yo'nalishda bosqichma-bosqich o'sishini ta'minlaydi. Ishonchim komil, 2030 yilga borib Yaponiya bilan munosabatlarda turli sohalar bo'yicha sezilarli yutuqqa erishiladi. Uchrashuvda janob prezident O'zbekistonda investorlar uchun hech qanday to'siq va ortiqcha byurokratiyaga o'rin yo'qligini ta'kidladi. Biz bunday yondashuvni qo'llab-quvvatlaymiz.